Mening ismim Skoda Tatyana, men 46 yoshdaman. Yillar. Gudov Vladislav. 22 yil davomida. Yillar davomida biz Herbalife mustaqil hamkorlarimiz. Herbalife bilan men 24 ta yo'qotdim. Kilogramm, lekin bu vaznni saqlash menga juda qiyin edi. Chunki har kuni dietamda shirinliklar bor edi. Shuning uchun vaqti bilan qo'ng'iroq qilardim. 3-5 kilogrammni yana kamaytirdim. Shunday qilib ko'p yillar davom etdi. Menga shunday tuyuldiki, agar choy uchun hech narsa bo'lmasa, kechki ovqat to'liq bo'lmaydi. Va bu haqiqiy sinov edi. Haqiqatan ham men bardosh bera olmagan bir qalam edi. Ishimizda biz ko'pincha aynan shu muammolarga ega mijozlarga duch kelamiz. Ular shirinliklardan ham voz kechishlari mumkin. Va men har doim ularga sariq tabletkalarni tavsiya qilaman. Prom o'z ichiga olgan sariq tabletkalar hujayralar tomonidan glyukozani assimilyatsiya, saqlash va foydalanish jarayonlarini normallashtirishga yordam beradi. Bu shirinlikka bo'lgan kuchli ishtahani kamaytiradi. Kamroq shirinlik esa kamroq kaloriya degani. Kamroq kaloriya degani kamroq yog' to'qimalari. Biroq qon shakar darajasini barqaror saqlaydi. Insulin iste'molini kamaytirishga yordam beradi. Bundan tashqari, u yog'ni mushaklar uchun yoqilgiga aylantirishda muhim rol o'ynaydi. Agar yog'ni kamaytirishni maqsad qilsangiz, tanangizdagi xromning roli sezilarli darajada oshadi. Va mening fikrimcha, iroda kuchi sariq tabletkalar aynan shunday.